Hamaga salom do'stlar. Bugungi sparkimiz avtomat 1 li motor. Bunda bo'yotgan muammolardan biri yurish yaxshi emas, keyin paqillayapti ekan. Svetcha hamma yo'g'ini qo'yamiz deyshibdi. Endi hozir birinchi svetchadan oldin bir o'lchaydigan bo'ldik. Hozir birinchi o'lchab olinadi bosimni. Bosim yaxshi bo'lsa, keyin programma svetchalarni almashtirsa yarashadi. Ko'p rasot bo'lmaydi. Qani yurgich chiqasan boy? Bo'ldi. 3.5 chiqyapti. 3. Hop, mana endi ikkinchi silindrni ko'rishing mumkin. Ketdi Hasanbo. Bo'ldi. Hop, mana ikkinchisi 6. Mana uchinchi silindrni ko'rishing mumkin. Hasanbo, ketdi. Bo'ldi. 3da 7 ekan kompressiya. Mana ko'rishing mumkin 4-chi silindr. Hasanbo, ketdi. Bu 10ga zo'rg'a chiqib oldi bu ham. Uje klapanlar qisilgan, xullas. Moshinada yog'i vaqtida almashilmagan, hava filtrini ko'rib turibsizlar qanday holatdaligini. Iloji boricha hava filtriga e'tibor berishini so'rab qolamiz. Yog'ini ham vaqtida almashsangiz, bunda xolos shuna holatga tushmaysizlar. Tavsiyamiz shu akalar. Shuning uchun toza benzin qo'yasizlar iloji boricha. Iloji boricha yog'i vaqtida almashsangiz, shu holatga kelmaydi moshina.